assalomu alaykum jahonda sodir bo'layotgan <laughs> voqealar yana kundalik dayisda aqshdan isroilga so'nggi muddat berilyapti rasmiy Washington isroil hukumatiga mart oyining so'ngiga qadar aqsh qurollaridan foydalanishda işte xalqaro qonunlarga rioya etishga majburlovchi hujjatni imzolash uchun muddat bergan shu hujjatning o'zida isroil hukumatiga g'azo sektoriga insonparvarlik yordamlarini to'siqsiz kiritish haqida so'rov ham bor isroil o'z majburiyatlarini bajarmasa okkupatsiya ostidagi hududlarda ishlatish uchun qurol yaroglar jo'natish vaqtincha to'xtatib turiladi bmt g'azoda qo'ldan yasalgan halokat davom etayotgani haqida bong uriyapti yigirma uchinchi yanvardan buyon g'azoning shimoliy qismiga bmt oziq ovqat yetkaza olmayapti dedi tashkilotning falastinlik qochqinlar ishlari bo'yicha oliy komissari filipp lazarini bu yasalgan halokat deb yozgan lazarini x ijtimoiy tarmog'ida va qamal qilingan eksklavga ko'proq oziq ovqat olib kirishga ruxsat etilsa tobora tahdid solayotgan ocharchilikning oldi olinishi mumkinligini qo'shimcha qilib bmt xalqaro sudining yanvar oyida chiqarilgan tel Avivga falastin eksklavining tinch aholisini genotsid qilishni bas qilish va ularga insonparvarlik yordami yetkazilishini ta'minlash choralarini ko'rish to'g'risidagi oraliq qaroriga qaramasdan agentlikning oziq ovqat yordami yetkazish to'g'risidagi chaqiriqlari e'tiborsiz qolgan ikki ming yigirma uchinchi yilning yettinchi oktyabridan buyon isroilning g'azoga shiddatli bostirib kirishi hududdagi sakson besh foiz tinch aholining o'z turar joylarini tashlab chiqishiga total qamal esa oziq ovqat toza suv va dori darmon yetishmovchiligiga olib kelgan nima uchun isroil bunday qilyapti chunki u jazoga tortilmasligini jazosizligini biladi pentagon ukrainaga ajratilgan so'nggi to'rt milliard dollarni o'z arsenalidagi qurol yaroq va o'qdorilarni to'g'ridan to'g'ri ukrainaga yetkazib berish uchun foydalanish masalasini ko'rib chiqyapti deb xabar beradi cnm telekanal hamsuhbatiga ko'ra bu borada hozircha yakuniy to'xtamga kelinmagan amerikalik yuqori martabali mulozimlar bu summaning hech bo'lmasa bir qismidan shu yo'lda foydalanishni muhokama qilishyapti belgiya ukraina uchun o'qdorlar xarid qilish bo'yicha chexiya tashabbusiga 200 million yevro ajratadigan bo'ldi bu haqda belgiya bosh vaziri aleksander Croo aytib o'tgan biz hech qachon ukraina har kuni berayotgan qurbonlarga tenglasha olmaymiz dedi De Croo. belgiya bosh vaziri rossiya agressiyasiga qarshi tura olish uchun zelenskiyga u so'ragan narsa ya'ni ko'proq o'qdorlar berish kerakligini ta'kidlagan belgiya chexiyaning bu boradagi tashabbusini 200 million yevroga moliyalashtiradi qo'shimcha o'qdorlar yaqin haftalarda yetkaziladi degan dekro avvalroq chexiya ukraina uchun 800 ming artilleriya snaryadlari topgani e'lon qilingan edi yevropa ittifoqi ukraina uchun 50 milliard yevro ajratish uchun 4 yillik rejani yakuniy tasdiqladi yevropa ittifoqi kengashi 2027 yilgacha byudjetni ko'rib chiqishning o'rta muddatini tasdiqladi unga ko'ra Ukraina Facility mexanizmi ellik milliard lik to'rt yillik reja ham ta'sis etilgan yevropa parlamenti tashqi siyosat va yevropa ittifoqining xavfsizlik siyosati bo'yicha ikkita rezolyutsiya qabul qildi rezolutsiyalar ozarbayjonga nisbatan sanksiyalarni nazarda tutadi va ularning har biri yevropa ittifoqini quyidagilarga chorlaydi ozarbayjonga qarshi sanksiyalar joriy qilish va energetika sohasida ozarbayjon bilan strategik hamkorlik to'g'risidagi anglashuv memorandumini harakatdan to'xtatish agar armanistonga nisbatan har qanday harbiy agressiya qo'llanilsa ozarbayjonning siyosiy va harbiy rahbariyatiga nisbatan maqsadli va individual sanksiyalar joriy qilishga tayyor bo'lish neft va gaz importini to'xtatish armanistondagi yevroittifoq mandatini kuchaytirish uning hajmini oshirish va amal qilish muddatini uzaytirish shuningdek turkiya bilan chegarada kuzatuvchilar joylashtirish ozarbayjon bilan hamkorlik to'g'risidagi bitim bo'yicha muzokaralarni to'xtatish eslatib o'tamiz armaniston tomoni ozarbayjonni harbiy agressiyada ayblab kelyapti ozarbayjon prezidenti ilhom aliyev ozarbayjonda armanistonga nisbatan kuch ishlatish rejasi yo'qligi bularning barchasi fransiya prezidenti emmanuel Macronning vahimasi ekanini aytib o'tgan nima bo'lganda ham yevropa ishtirokini muzlatib rossiyadan qo'lini yuvib qo'ltig'iga urgan armaniston taraf bo'lib ehtiyot choralarini ko'rib qo'yapti. rossiyaliklarning qariyb <rium> 60 foizi putin ukrainada qanday maqsadlarga erishganini tushuntirib bera olmagan rossiya fuqarolari ommadan urushni qo'llab ukrainadagi maxsus harbiy amaliyotni muvaffaqiyatli ketayotganini ta'kidlayotgan esada ularning katta qismi o'tgan 2 yil ichida prezident vladimir putin aynan qanday maqsadlarga erishganini sanab bera olmagan bu Russian field sotsiologlar tomonidan fevral oyida o'tkazilgan so'rovnomada o'z aksini topgan so'ralganlarga berilgan savollar qatorida ayni paytga kelib harbiy operatsiyaning qanday maqsadlarga erishildi degan savol ham bo'lgan so'ralganlarning salkam ellik biror maqsadni sanay olmagan 35.8% odam javob berishga qiynalgan yana yigirma uch hech qanday deb javob bergan 2022 yilning fevralda ukrainaga bosqinni e'lon qilar ekan putin ukrainani denatsifikatsiya va demilitarizatsiya qilish maqsadi qo'yilganini ta'kidlagan edi ikki yil o'tgach denatsifikatsiya maqsadiga erishilganini nol demilitarizatsiya qilinganini bir yarim odam sanab o'tgan putin dunyoga rossiyaning kuchini ko'rsatib qo'yganini ikki butun donbass aholisini himoya qilganini ikki xalqni birlashtirib uning butunligini ta'minlaganini atigi 1% so'ralganlar ta'kidlashgan so'rovdan ko'rinadiki bu urushni ayrim rossiyaliklar istilochilik urushi deb hisoblashadi chunki 17% so'ralganlar bosib olingan hududlar asosiy maqsad ekanini -e ta'kidlashgan vengriyada 4 va undan ortiq farzand ko'rgan ayollar umrbod soliqdan ozod qilinadigan bo'ldi the national news xabariga ko'ra bu chora 2015 yilda boshlangan iqtisodiy rag'batlantirish paketining bir qismi bo'lib ayollarni ko'proq farzand ko'rishga undaydi imtiyozlar sirasiga uy joy bo'yicha yordam foizsiz kreditlar va ipoteka chegirmalari ham kiradi vengriya bosh vaziri viktor orban tug'ilish darajasini mamlakat uchun strategik ahamiyatga ega bo'lgan masala deb e'lon qildi boshqa rivojlangan yeah, mamlakatlar singari vengriyada ham aholi soni yildan yilga kamayib boryapti tug'ilish darajasi har bir ayolga atigi bir butun bolani tashkil etadi bu aholi sonini barqaror saqlab qolish uchun zarur bo'lgan ko'rsatkich 2.1 dan ancha past yechimlardan biri immigratsiya biroq viktor orban buni vengriya uchun tahdid sifatida rad etadi immigratsiya kapitulyatsiya demakdir dedi orban vazir vengriya ko'proq bolalarni xohlashi va ayni vaziyatda immigratsiya emas tug'ilish yechim ekanini aytgan aqshning sobiq prezidenti navbatdagi prezidentlik saylovlariga qizg'in tayyorgarlik ko'rayotgan donald trampga aqshning uchinchi shtatida praymerizda ishtirok etish taqiqlab qo'yildi illinois shtati sudi shtat saylov komissiyasiga 19 mart kuni respublikachilar o'rtasida o'tkazilgan dastlabki saylovlar priymerizda uning nomini saylov byulletenlaridan olib tashlashni buyurdi sobiq prezident 1 martga qadar qaror ustidan apellyatsiya berishi mumkin avvalroq Trump Colorado va Maine shtatlarida 5 mart kuni o'tadigan super seshanba doirasida priymeriz qatnashuvchilar ro'yxatidan olib tashlangan edi bugunchalik sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shu nasib bo'lsa ertaga uchrashamiz